Yo'l transport hodisalarining oldini olish, piyodalar va transportlar harakatini tartibga solish maqsadida Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tizimli targ'ibot yo'lga qo'yilib, hududlarda keng joriy etilmoqda. Shuningdek, Guliston shahrini yo'l transport hodisalaridan xoli hududga aylantirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Albatta, bolalarga yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilimlarni yoshligidan o'rgatish zarur. Xususan, Guliston shahridagi Taraqqiyot mahallasi 5-chi umum ta'lim maktabi, Ahillik mahallasi 11-chi maktab hamda Nurafshon mahallasida joylashgan 17-chi umumiy o'rta ta'lim maktablarida Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Unda o'quvchilarga harakat qoidalariga rioya qilish, belgilanmagan joylardan yo'lni kesib o'tmaslik, yer osti yo'llari yoki piyodalar o'tish yo'llaridan foydalanish, svetofor ishoralariga muntazam amal qilish borasida tushuntirish ishlari olib borilib, o'quvchilarning yo'l harakati qoidalari borasidagi bilimlari turli savollar orqali sinovdan o'tkazildi. Bizning maktabimiz katta yo'l yoqasida joylashganligi sababli mahallaga biriktirilgan yo'l harakat xodimlari o'quvchilarga targ'ibot darslarini doimiy ravishda o'tkazib keladi. Bu kabi targ'ibot ishlarini olib borishdan maqsad bolalar o'rtasida yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iborat. Uchrashuv davomida maktabga ilk qadam qo'ygan 1-sinf o'quvchilariga yo'l qoidalarini o'zida aks ettirgan buketlar taqdim etildi.